ustingizda o'zingiz ishlamasangiz, mana qaynanangiz ham, o'zingiz onangiz ham yordam bera olmaydi. Siz просто qaynanangizni maqtamoqchi emasman, siz ham aniq qilib qolmang. Sizni qaynanangiz mingta qaynanadan bitta chiqib qoladi. Nimaga? Hozir bular ajrashtiraman, boshqasiga uylantiraman demayaptilar. Lecheniya qilib bering. Men buni hech qayerga yubora olmayman, men olib qolaman. Qanaqa bo'lsa ham xonadon qilishimiz kerak. Yo'li bordir deb, yo'li qidiring, bizga topib bering o'sha yo'lini deb. Tushunyapsizmi? Siz yaxshi joyga kelin bo'lib tushgansiz. Yaxshi ishonarli qo'llardasiz. Siz uchun hamma harakat qilyaptimi? Siz ham harakat qilishingiz kerak. Yo'q, men yemayman. Menga bu yoqmaydi, hidi yoqmayapti degan gap emas. Ana u nima deydi, qishloqda ish qilib chismoy bilan non yeb o'tirganlarni ko'rganmisiz? Xuddi ana birillagan osh yeyotganda shunaqa yeyishingiz kerak. Och bo'ridek ovqatga tashlanishingiz kerak. Ve siz kichkina semirishingiz kerak ozgina